ichingizdagi og'riq sizni o'ldirmaydi. Aksincha, u sizni qayerdadir noto'g'ri yashayotganingizdan, noto'g'ri qaror qabul qilganingizdan, noto'g'ri xulosalar chiqarib yashayotganingizdan dalolat beradi. Ya'ni insonning ichida qandaydir bir bo'shliq bor, bo'shliqni boshqa narsalar bilan to'ldirishni boshlaydi. Ya'ni shopping, qandaydir ilm o'rganishlar, nimadir sayohatlar, qayergadir borish, kelish, ya'ni shu narsalar bilan to'ldirishni boshlaydi. Ichidagi og'riqni his qilmaslik uchun. Lekin aslida inson bu og'riq bilan hech qachon o'lmaydi. Bu og'riqqa qarash kerak. Buni og'riqli nuqtamizni ochib, bunga malham qilib, buni davolash kerak. Shundagina bizda chandiq bo'lib qolgan joylar bilan bizda tajriba bo'ladi va shu tajribalar bilan yashash osonroq. Ya'ni inson kelishishni, gaplashishni, rad etishni, real hayotda yashashni o'rganish kerak. Shundagina biz nimagadir, ya'ni yaxshi hayotga, baxtga, o'zimiz xohlagandek xotirjamlikka erishishimiz mumkin.